Avvalambor assalomu alaykum. Tabrik uchun rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Rossiyada birinchi kubok qo'lga kiritganimdan. Lekin bu o'yindan keyin сразу juda muhim o'yin bor edi. Сборный da tayyorlanishni boshladim. 5 kuni juda ham muhim o'yin kutib turibdi O'zbekiston terma jamoasini. O'zbekiston tarixidagi eng muhim uchrashuvlardan bittasi desam bo'ladi. Bizni vazifamiz, vazifani bajarishimiz kerak bo'ldi. Sharja, Abu Dabi aeroportlarida muxlislar va jurnalistlarda biroz muammo bo'lyapti. Bu yoqqa yetib kelishda aeroportda sal qiyinchiliklar yuzaga kelyapti. Buni futbolchilar his etib turibdimi? Va internetda o'qib ko'rib turibmiz. Baribir u yoqimsiz holat, lekin bu bizga hech qanaqa ta'sir qilmasligi kerak, chunki bizni ish maydonda. Muxlislarimiz ko'proq bo'lsa, bizga yaxshi, lekin maydonda ularni yutib, ularga ko'rsatib qo'ysak, navbat ikki barobar alam qiladi. Rossiya kubogidan so'ng albatta yetib o'tdingiz. Xudo xohlasa, beshinchida jahon chempionati yo'llanmasini hal qilamiz deb. Nima deb o'ylaysiz? Bu o'yin biz uchun qanchalik qiyin yoki oson darajasi? Daraja, har bir o'yin qiyin. Bu saralashdagi man oson o'yin ko'rmadim. Masalan, oson, bemalol yutgan o'yinni o'zi ko'rmadim, chunki har bir o'yin uch ochko beradi. Hamma bilib turibdi то, что bu muhim o'yin, lekin unaqa перенастрой ham qilib yuborish kerak emas. Masalan, muhim, muhim, muhim deb ko'p o'ylab yuborsangiz, перенастрой bo'lib, o'yiningizga ta'sir qiladi. O'shaning uchun normal yondashish kerak va vazifani bajarish kerak bo'ladi. Rahmat kattakon. Rahmat. Xudo xohlasa, ba safaridan jahon chempionati yo'llanmasi bilan qaytamiz.